Hoji aka, nima gap, charchamayapsizlarmi? Navbatdagi ishimiz yana sizlar uchun. Крашеный MDF. Ishga baho berib qo'ying, nima deyapti. Hech bo'lmasa layk bosib ketarsiz. Крашеный 100% MDFda tayyorlangan, сушилка lari, мойка lari quyma, столешница si tosh, orqalari granit. Oshna-moshalari 100% vakuum. Tortmalarini qarang. Buni ruchkalarni o'ziga yarashganini qarang, hoji aka. Buni qilib bersangiz, keyin voy voy voy. Aytgan ovqatingizni siz xayolingizga kelmasdan turib qilib qo'yadi. Mana uni qarang. Shkaflari, korpuslari mana oppoq, buni 100% хромка da bo'lgan. Hop, ishni sifatiga ham, ishloviga ham 100% javob. Ana har xil videolar qo'yilyapti, narx sindirdi, mebelni narxi tushib ketdi. Ustani narxi hech qachon tushmagan, hunari bor odamni oshig'i olsa, xudo xohlasa, pulingizga yarasha xizmatingizni qilib beramiz. Xizmat qiladigan ish qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib qo'yamiz, tanish bilishlarga jo'natib qo'yaverasiz. Biylab shu ishni qildirib bermasdan keyin so'kish eshitib qishni ko'chada o'tkazib yubormang yana. Hali qish kelgani yo'q, gazini bosing. Xizmatdamiz. Tanish bilishlarga jo'natib qo'yinglar.